O'sha mashhur bo'lgan Kia Carnival mashinasi. Bizi bu mashinada O'zbekistondan Fransiyaga bordi. Xo'p, O'zbekistondan Qatarga bordi, tiq etmadi, mazza haydab keldi-da. Juda ham oilaviy mashina hisoblanadi bu. Ko'pchilik yaxshi ko'radi bu mashinani. Okalar, 2025-yil yangilangan versiyasini hosiliga bitta ponni qilib obzor qilib beramiz. Bizga obuna bo'lib qo'ysanglar, mana shunaqa yangicha mashinalarni o'tkazib olmaysizlar. Jigar, mana shu videoga bitta like bosib qo'ysangiz, hozir biz obzor boshladi. O'zi Kia Carnivallar chiroyli chiqqandi, lekin bunisini video prosta yorvorishim bo'lgan. Oldi oblisovkani ko'rasam videoni. Orasida mayda-mayda xrom detallari bor. Oblisovkani chetlari, pastida ham katta xrom detalli ishlatilgan. Mashinaning videoni ancha ochib qo'yganda, menga ko'proq yoqqan tarafi bu farasi bo'ldi. Qaranglar, katta fari, ichida 1, 2, 3, 4 ta lupasi bor akalar. Yoritishiga vashi gap bo'lishi mumkin emas. Hamnaqasiga uzun yana diodi ham o'tgan. Pastida ko'rsam tumankalargacha bor, lekin oldingisidan ko'ra buni video ancha aqlli chiqdi. Ko'pchilik hozir motorini so'raydi. Atmosferning 3,5 litrli motor bo'ladi, V6. Qarochi uzoq yo'llarga chidamli, qarochi aytganinglarni qiladi-da. Samgilamlisi kaprizni emas. Lekin yon dizaynni bori, yorib qo'yganda buni formasini qaranglar, chiroyliligini. Oyna bori splashnoy qora bo'lib ketgan. Stoykalari, oldi stoykalari Zavadskoy Black Piano bo'lib chiqadi. Mana bu dugalariga ahamiyat beringlar. Xromoviy qilib qo'ygan, mashinani boshqacha ochyapti. Menga eng yoqqan tarafi diskasi o'zgargani bo'ldi akalar. R19 diskida chiqyapti. Buni videoni qaranglar. Black Piano xrom aralashgan, shlipovniy qilingan. Mashinada 5 ключoy do'stsoplari bor. 360 kameralar joylashgan. Bitta ochsanglar o'zi avtomatik ochilib beradi. O'tirishlar juda ham udobni. Ko'rasam, men ruchkalarini ham borib bilib chiqarib qo'yganda. Fransiyaga ketganimizda bori shu mashinada. Pastdan shetda o'tirib kelardim. Odamni bori charchatmaydi. Tushish ham qulay ko'rasam. Parok spesialni qo'yilmagan. Nimagaki mashinani o'zi pastda tushib chiqish osonroq. Даже mana orqa eshikda strovkalargacha qilib qo'yilgan, qaranglar. Qo'li qismi sirazi orqaga qaytib ketadi. Oldi farasi qanaqa chiroyli chiqqan bo'lsa, orqani ham xuddi shunaqa dizaynda qilishgan. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bundoq ketyapti, bu yoqdan uzilyapti. Mana shu uzilgan joyi Kia'ning emblemasiga to'g'ri kelyapti-yu, boshqacha video bu ham. Xo'p, orqasida polniy syomka qiladigan kameralar bor. Pastida tumankalarigacha bor. Difizori katta xromoviy detalda chiqqan, chunki oldida ham xrom detal, yonida ham xrom detal ishlatilgan, o'shalar bilan kombinatsiya qilingan. Xo'p, orqa bagajini ko'ramiz endi. O'zi avtomatik ochilib, avtomatik yopiladi. Strovkasi bormi, yo'qmi? Hozir shuni ham tekshiramiz. Qani, ketdi, ishini yopamiz. Qo'limni qo'ydim, qani. Bismillah. Hoppa, strovkalari ham zo'r. O'zi sekin ochilib ketyapti. Orqa bagaji shoninglar. Bir 4 tacha qo'y tiqib yuborsanglar bo'ladi. Type-C USB portlari bor. 12 volt prekurtil joylarni ajratib ketishgan. Agar orqa sidenani ham ishlatmoqchi bo'lsanglar, ochishi bor. Shunaqa qulay qilib qo'ygan. Mana shuni ruchkasini ushlaysizlar. Shuni tortasizlar. Bo'ldi akalar. Bunisi ham xuddi shunaqa mana. Qaranglar, orqa sidenani ochganingizda ham bagaji ko'rasam kattaligini. Mashina o'ziga ham normalniy narsalar sig'ib ketadi. Sayohatda ham mazza qilib kelasizlar. Endi tayyor bo'lsangiz, salonni obzorni qilamiz. Eng qiziq joy bu salonda bo'ladi. Ketdi. Bismillah. Voy. Boshqacha lekin. Qani endi bitta zavod qilib ko'ramiz, a. O'xti. Buni zavod bo'lishi ham zo'rda. O'zi Koreya bori, yomon mashina chiqarmaydi, bilasizlar. O'zi Kia brend poni butun dunyoni egallab olgan. Amerikaga borganimda ham ishoninglar, Brooklyn ko'chalarida yurgandacha poni Kia haydashar ekanda. Nimagaligini men endi tushundim akalar. Kia mashina o'zi ham tejamli, ham puliga stoyt mashina bo'ladi. Buni torpedka chasini qaranglar. Katta, hamma komfortli bor. Sami glavnisi kojinli torpedkalar ham choklari bir tekisda ketgan. Tablo bilan monitor qo'shilib ketgan. H tablo deyiladi akalar. Ozgina qiyshaganda.
Hop, rulida bo'lsa hamma upravleniyalari bor. Cruise control disklami, adaptivniy cruise control, polasa datchiklari hammasi o'rnatilgan. Bu yoni monitorda boshqarib ketaverasiz, bu yoni bo'lsa o'sha tabloni boshqarib ketsanglar ham bo'ladi. Menga yana yoqqan tarafi okalar, climate controlni ko'rasam, polniy ekranli bo'lgan, sensorli. Bitta bosasiz, hamma funksiyalarini boshqaraversanglar bo'ladi. Kartalarni ham okalar sim kartasiz polniy ko'rsatib ketyapti. 360 kamerasini bitta ko'ringlar. Ko'rasam, polniy palasalarga ko'rsatadi. Tinuvligini qaranglar buni. Ko'rasam, zadniy vidda o'zini syomka qiladigan kamerasi bor. Mana bitta qilsam oddiy zadniy vid o'qyapti, bitta qilsam kamera qo'shilyapti. Даже mana bu yerdan upravleniya qilsanglar bo'ladi. Head-up displaylari katta ekan. Hop, tabloda nimani ko'rsatayotgan bo'lsa, head-up displeyda ham xuddi o'shani ko'rsatyapti. Konsolni qaranglar, Black Piano qo'shilgan. Hop, Chrome detallar qo'shilgan. Matviy detallar bilan vashcha chiroyli. Даже start stop knopkalarini ham Chrome qilib qo'ygan. Men bunisiga lekin mazza qilaman-da. Skorsini ko'rasam, shaybali bo'ladi. Udobniyda. Polniy Type-C portlarda chiqqan okalar. Hop, mana bu yerda bo'lsa, polniy obduf, podograf, 360 kamera, xolasanglar, sensorlari va rul obograflarni mashta o'zidan yoqsanglar bo'ladi. Barini ko'ringlar, kengligini. Liboy narsalar sig'ib ketaveradi. Даже orqa o'rindiqga ham pastkanchiklar qo'yilgan. Mashinamizning tepasi polniy bejiviy salon, sidenalari polniy kojinli qilingan. Endi обшивкasiga keladigan bo'lsa, tepalari ko'rayotgan bo'lsanglar, kojinli, даже o'rta chastlarni takoy ana to'q rang cho'ko qilishdi, boshicha turibdi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, Bose brendidan akustikalar joylashgan. Bundacha akustikalar juda ham ko'paygan. Tepalarida, torpedkalarda, obshivkalarda, mana pamyat sidenalarigacha bor. Kechqurun mana bu Black Piano'ni orasidan podsvetkalari juda ham chiroyli ko'rinadi. Lekin orqada o'tirib ketadigan odamcha mazza qiladi. Chunki hamma komfortli bor okalar. Даже orqasida ham lyuk, oldida ham lyuklar bor. Ketayotganingizda quyoshchisi pardalarni shundoq ko'tarib qo'ysanglar ham bo'ladi. Orqa oynalar qaranglar. Polniy tushadi. Ko'rasizlarmi? Ajoyib qilingan. Ruchkalar bor. Climate controllarni polniy chetdan boshqarsanglar bo'ladi. Даже har bitta odamga deflektor qo'yilgan. Bu yoqda orqasida даже orqa sidenada ham bor-da. Hop, podsvetkalari juda ham chiroyli. Даже mana lyukka ochib qo'ysanglar ham bo'ladi. Nima deyapti okalar? Garchi shunday o'tirib olasizlar. Osmonni tomosha qilib ketishga netchi endi okalar. Kapitanskiy sidena mana shu orasidan o'tib ketsanglar ham bo'ladi. Chunki sidena chapga o'ngga ham suriladi, oldinga orqaga ham suriladi. Preferensiyada chiqqan, chunki orqada ham okalar podograflari bor. Hop, mashinamizni okalar juda ham komfort, ayniqsa sayohatga yoki oilaviy chiqishga men maslahat beraman. Pastkanchiklar joylashgan, prekuritellar bor. Mana sidenaning yonida Type-C xodlarni ham qo'shgan. Даже orqadagi odam oldi sidenani mana bemalol boshqarsa bo'ladi bor. Mashdan turib, даже monitorda Liboy kinolarni ham ko'rib kelsa bo'lar ekan. Qo'ldan kelgancha polniy obzor qilib berdim. Yoqqan bo'lsa shu bitta dona like bosib qo'ysanglar bizni xursand bo'lardi. Agar sizlar Kia Carnivalni test drive qilib yoki-da живой ko'rmoqchi bo'lsanglar, bilasizlar, O'zbekistonda Kia'ni ofitsialniy avtosalonlari juda ham ko'p. O'shadan borsanglar, garantiya asosida shu Kia Carnivalni sotib olsanglar bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, mana pastda nomerlar qoldirib qo'ydim. O'sha gap. Bu videoni Kia brendini yaxshi ko'radigan do'stlarga ham jo'natib qo'yinglar. Hammalarga rahmat.